Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun yangi video olyapmiz. Bu Yonimizga mana? kelib ba'zi botlar bir bolalar deyishdi. Shuning uchun hozir biz bolalar bilan kontra o'ynayapmiz. Bu yerda Mustafa bor, keyin Abdullo bor. Xo'p, men kartaga kirdim. Abdullo, tezroq. Adashib ketdim, tezroq bo'ling. Tilim aylanmay qoldi. Nima qilay? Kirdinglarmi? Abdullo, kiribsiz-ku? Endi. Popon bor. Biz Mustafoni popon deb o'ylaymiz. Hey, hey. Yerda. Boshqatdan o'ynaylik. Yo. Boshdan boshlaymiz. Bo'pti. Assalomu alaykum, bolalar. Assalomu alaykum, bolalar. Yana salomlashyapman. Assalomu alaykum, bolalar. Bugun sizlar bilan o'sha kontrol o'ynaymiz 2-1 hozir. Men gapiryapman, bolalar. Men bitta o'zim bola ko'rasa bitta kelishadi. Bu an orqadan o'tirganlar bor ekan hozir. O'ltirib ketdim, bolalar. Besh tortding. Bu do'stlarim gapirishyapti hozir. Hozir bir soniyamiz, men tushmayman, o't olmayman. Chiqaqman, nimasiman. Hop. Ya onaylam yürü. So'kinishmasin. Endi ikkita otding senchi. Bola jin. Men oltita otdim. Hay, Voy, nima To'rtta bo'ldi? otdim men. Nima bo'ldi, Abdulla? Nima bo'libdi? Qatmayaptimi? Qatyapti. Meni ham qatyapti. O'zim telefonim ham qatyapti. Bola, zerikmayapsizlarmi? Men sizlarga aytdim, bola bilan o'ynaymiz ularni dedimmi? Endi ularni men. Mayska. Ey, ko'tingni qilsang, jinni. Deb ko'rsatdi meni. So'kinmay o'yna, xo'pmi? Mana, O'tirib qo'yaman. Bazdamizni. Abi gudu gudu bam degan. Ya, ko'rmabman. Ana bola cheater. Yaxshi. 38 jonim qoldi. Hoppa. 38 jonim qoldi, lekin baribir o'ldirdim. To'rtta bola o'ynamay qo'yibman. Hozir endi men Bitta joyga turmaganimizni qarang. Yedi. Yana o'ldirdim. Bola, yana o'ldirdim. Mana men sherigim bor mana. Sherigim chiqib o'zi deb qo'yaman. 5 yoshli bola meni sherigim. Yo'q, man. Yo'q. Mashinamiz katta va mana shu video olayotganimizni boshlashyapti bular ham. Papon, papon. Papan, papan. Yedi. Aytdi. Sen otdingmi? Yaxshi, sen otding. Voy! Uy, uy, va orqamdanmi? Men bilmadim. Men bunday qilyaptim. Siz sherigimmikin deb siz orqangizdan ketyaptim ekan. Bolalar hozir ko'rasizlar. Xo'p, no do'st, bitta do'stimni o'tirib qo'yapman. Popon tiqilmay tursa nima shekki? Cho'ta bolalar yurmay qoldi. Meniki ham qotyapti. Kichyapti katta-katta qilib. Hop. Voy! Sen buni o'zim sherigimdan qo'rqib ketdim. Meni. Ko'rasizlar. Bolalar, uzr, lekin baqirib yubordim. Meni. Tushib ketdim. Hop, Abdulla qayerda? I, ko'rdim. Odiymi Saidjon? Yo'q. Odiymi? Ha, o'lib qoldim. Junhu. Junhu. Aptozni qo'yib yubordim bola. Hop, mana raqibimiz. Ey, popon hozir o'lasan, shangni. Sen poylab turib, sen boyatdan beri ko'ryapti. Qayerdaligini aytmayman. Hop, bolalar. Haqqoni bilmay qoladida. Bola, zerikmayapsizlarmi? Popon seni ko'rdi. Qayerda? Aytdim-a, aytdim-a men seni ko'rdi dedim-a. Voy bu. Qayerda? Tundrami? Desert, desert. Tundra. Tundrani tanlab qo'yibman. Men ham. Bolalar, like bosinglar, obuna bo'linglar. Ha, like bosinglar, obuna bo'linglar. Yaxshi boyam. Do'stim Abdullohga ham yordam uchun Abdullohga ham menga ham hammaga like bosib obuna bo'linglar. Ikkalamizga Yaxshi kanalımizga albatta. boydim. Bo'pti. Hozir ko'rasizlar bolalar. Dunyoda ko'rmagan o'ynashimni aytdim. Hozir bir-birimizni otib yuribmiz. Bittada. Tir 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 yediraman-da. Tık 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 tık. Balki hozir o'lib qolarman shundan maqtanib to'g'rimi, Abdulla? Aslida. Ana uchun ko'p qisib maqtanmasdan sekin o'ynaveramiz. Ha, ikkalamiz ham ko'rdik sizni. Yo'q. Bo'ldi, ichiga kirib ketdim bola. Ne dedim? Va sherigim o'ldirib qo'yadi. Junxu. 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 Ha ha. Qishloq tilini, qishloq haligi atini edi. Minecraftda qishloqlar tilida aytganda ha ha. Ya bomba otdi. Inson ko'z oqartiradi. Hech kim tushmaydi. Ya ya. Endi yana. Chiqsaga yog'di. Yaxshi popon. Normal. Yo'q, men ham jonim ketkazuvdi lekin. Popaga hech qachon yetkazmaydi. Xo'p, bolalar. Yo'q-ma-yo'q. Qancha joningiz ketdi? 25 25? qoldi. Qoldimi? Xo'p, popon o'ltirgina. Ani. Yo, bitta o'q otsang yetdi, bo'ldi. Tir otaver, ana yerda, ana ko'rdingmi? O'qlama, shuncha o'qing bor-u, mol. Orqangda otyapti, but. What? Yaxshi. O'ltirdi. Mustafa kichkinagina bola, yaxshi, normal. O'zim jonimni olib berdim, Abdulla. 2 ga 1 da, конечно, qiyin. MP. MP. MP da olamiz, MP da. Paton. Hop, sizlarga yana bir bor eslatmoqchiman, biz yangi youtubermiz. Shuning uchun ham like bosib obuna berishingiz sizlardan chiqmasa, like bosib obuna beringlar. Yomon charchab ketdim. Qoldi. Serious. Men ham qattidim. Popam sen ham qattidingmi? Nima qatyapti? Popam qattimabdi, men qattidim. Endi yurib ketdim. Qattaman. Ay. Kimdir bag'risidan oldi. Qaytasan. Yomon tık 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 tık. Unda bo'lib ishlayapti. Sekinlashib oldi. Qo'rqib ketdim. Va ikkiga bir tashlamanglar ey. Popam kelib qoldi-da orqamdan. O'zim sherigimni ham otib tashlayveraman, menga farqi yo'q. Hozir pauza qilib turay. Abdulla pauza. Bolalar videoga qaytdik. Hop. Men otib ketishdi. Albatta Abdulla otib ketadi. Sherigim otib ketmasa kerak o'zim. Hop. Hop. Tezlash. Tez. Ye, orqamdan. Orqadan kelmang. Qo'rqib ketdim. Chiqib qo'ydim. Menga ham MP edi. Uxlatib ketishdi. I o'zimga bordi ekan. Adashibman. Hop, yana videoga qaytdim. Saytdamisan, o'yasan. Ejini. Hop. Kalash. Kalashni oldik. Tega o'tiray. Farosatsiz. Hop. 2ga 1. 1ga 1. 31. Bekardan o'qim ketyapti. Yedim. Yedirdimmi? Yedirdimmi? Otalardingmi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bo'pti do'stlar. Sizlar bilan video tugadi. Yaxshilar.